Assalomu alaykum, Avtorial 111 obunachilarimiz, qadrli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, Avtorial 111 dan navbatdagi savdomiz 11 noyabr 2025 yil. Bugun 2016 yil ishlab chiqarilgan bir qo'l Cobaltimizni, xudo xohlasa, Farhad akamizga baraka qildik. 89 million so'm pul bo'ldi. Farhad aka, yaxshi kunlarga, to'ylarga pul bilan o'rnatib ko'kaytirib. Ay, молодец. Xudoyim xayrli davlatli mashina bo'lsin. Baxtiyor aka, sizga ham xayrli bo'lsin, aypa. Yaxshi kunlarga mining. Yallovchi, rahmat. Ha, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'p vaqtdan beri kuzatasizmi Avtorialni? Нормальный mi? Narx, navo. Narx-navo yaxshi. Shunga kelganimiz уже. Молодец. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yallovchi, alohida rahmat. Xudoyim o'zingdan Tahoe, Malibu degan mashinalarni berib o'tirish nasib etsin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bemalol kelaverasizlar. Xudo xohlasa, Avtorial 111 da xizmatdamiz. Narx barter asosida savdolarimizni qilib turibmiz. 2016 yilda ishlab chiqarilgan чёткий eksport variant, yevro variant. Prospero 300 ballonlardan масла qo'yilgan. 200.